Ma'lum ki, qaysi yurtda insonlar qadri ulug'lansa, ularning haq va huquqlari, manfaatlari qadr topsa, o'sha yerda taraqqiyot bo'ladi. Eng muhimi kishilar turmush farovonligi yuksalib, ularning kelajakka bo'lgan ishonchi yanada ortadi. Bu borada jamiyatning asosiy bo'g'ini hisoblangan mahallaning o'rni albatta beqiyosdir. 2022 yilning inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yili deb e'lon qilinganligi bejiz emas. Zero jamiyat taraqqiyotining asosiy mezoni mahalla hisoblanadi. Ijodiy guruhimiz Toshkent viloyatining Yangiyo'l tumanida bo'lib, mahallalarda amalga oshirilayotgan ezgu ishlar bilan yaqindan tanishdi. Dastlab tuman hokimligi tomonidan berilgan ma'lumotlarga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Yangiyo'l tumanida 64 ta mahalla fuqarolari yig'ini mavjud bo'lib, 41634 ta xonadonlarda 210 ming nafarga yaqin aholi istiqomat qilib keladi. 2020 yilda boshlangan pandemiya davrida kam ta'minlangan hamda ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan 3432 nafar oilalar aniqlanib, tuman hokimligi, sektor rahbarlari hamda soha mas'ullari tomonidan amaliy yordam ko'rsatildi. Ayniqsa, doimiy daromadidan ajralib uyda o'tirib qolgan fuqarolarning bandligi ta'minlanib, ularning iqtisodiy ahvoli yaxshilanishiga erishildi. Bundan tashqari, o'tgan davr mobaynida ayollar daftarining 1- va 2- bosqichlari ro'yxatlari shakllantirilib, hayotning turli sinovlariga duchor bo'lgan 7000 nafarga yaqin 30 yoshdan oshgan xotin-qizlarga ko'mak ko'rsatildi. Bu yilgi shior mana shu mahalla tizimida faoliyat olib borayotgan barcha xodimlar uchun, jumladan biz uchun katta g'urur va iftixorni bag'ishlaydi. Ayollar daftaridan kelib chiqadigan bo'lsak, mana hozir biz ayollar daftarining 3-chi bosqichini xatlovdan o'tkazish jarayonidamiz. Albatta, 1-chi bosqich, 2-chi bosqich jarayonida biz 6247 nafar bilan ayollar bilan manzilli ishlarni tashkil etish orqali ularni bandligini ta'minlash, tadbirkorlikka jalb qilish, ularni sog'lig'ini tiklash, ularga psixologik yordamlar, huquqiy yordamlar berish orqali ayollar daftaridan yordamlar ko'rsatildi. Endi ushbu muruvvatli, ushbu saxovatli hamda ayollar muammolarini o'rganishni manzilli tashkil etishda hozir ham Yangiyo'l tumanida 30 yoshdan ortiq ayollarni xatlovdan o'tkazish jarayoni boshlandi. 5 yanvardan to 31 yanvargacha xatlov jarayonlari tugagandan so'ng 15 fevraldan boshlab barcha toifalarga ajratilgan ayollar uchun yordamlar ko'rsatilish jarayonlari ishga tushadi. Albatta, bunda ham har bir ayolga manzilli yondashish orqali uning muammolari o'rganiladi hamda 6 toifa bo'yicha ishlar amalga oshiriladi. Birgina o'rganish jarayonida 74 nafar ayolga reabilitatsiya moslamalari zarurligini aniqladik va ular manzilli joylariga yetkazib berildi. Temir daftarga kiritilgan oilalarning bugun aksariyati bandligini ta'minlash, ularni og'irini yengil qilish, aynan yangi yil arafasida ularga tarqatilgan oziq-ovqat mahsulotlari hamda 800 ming puldan xonadonlarga kirib borishi ularda chuqur bir taassurot qoldirdi. Sababi bugun yurtimizda olib borilayotgan islohotlardan ular o'z minnatdorchilik hissini bildirishdi. Hozir Yangiyo'l tumanida 49 mingdan oshiq xonadonlarimiz mavjud bo'lsa, har bir xonadonga xatlovlar asosida biz kirib bordik. Temir daftari, ayollar daftari, yoshlar daftari orqali biz mana shu 3 toifaga kiruvchi fuqarolarimizni aniqladik. Bulardan kam ta'minlangan, nogironligi bo'lgan fuqarolarimiz, ehtiyojmand oilalarni barchasi bilan maqsadli bajariladigan ishlarimizni rejasini tuzib olib, 2022 yilda ana shu ishlar bo'yicha biz manzilli ishlarni tashkil qilish arafasidamiz. Tumanning Xalqobod mahalla fuqarolari yig'ini hududning 2-chi sektorida joylashgan. O'tgan qisqa muddat ichida mahalla idorasi hamda sektor shtabi to'liq ta'mirdan chiqarilib, zamonaviy ko'rinishga keltirildi. Ayni damda bu yerda mahalla faollari, sektor kotibi hamda tuman hokimligi mas'ullari tomonidan 3-chi bosqich ayollar daftarining ro'yxati shakllantirilmoqda. Fuqarolarimiz bordi, kimlardir uyda ijarada turadi, lekin ijarasini qilmagan. Yo'q, dokument yo'q bo'lsin, kadastr hujjati. Kimdir turibdi, bizda da poliklinikani bo'sh zdaniyasi turibdi, 4-5 ta oilada. O'shalar qanday ijara shartnoma qiladi? Masalan, zdaniyaga ular noqonuniy kirib olganda boshqadir, lekin uy joyi yo'q, haqiqatan uni borib biz tekshirganimizda ham.
o'shalarga qanaqa qilib uni noturalda ijarada tutmas, notural binoda turibdi, ijara shartnomas yo'q deb kirib olaman, kirib olmayman bu joyiga. Uyga masalasida berilgan savolda nomida turar joy yo'q, mulki yo'q bo'lsa, notural joylarda yashasa, uy joyga ehtiyoji bo'lsa, muammosi yuzasidan o'rganilib kiritiladi. Anketa so'rovnomamiz 29-bandida ko'rsatib o'tilgan, o'sha yerda izoh qoldirasiz. Bizda hozir shunday vaziyat yuzaga kelyapti. Surunkali kasalligi bor fuqarolarimiz bor-da, ular nafaqani ham olishadi nogironligi uchun. Keksalarimizdan tushayotgan murojaatlarda shu surunkali kasalligi bor fuqarolarimiz ayollar daftariga kirsa bo'ladimi, yo'qmi? Xatlov jarayonida muammolar chiqib kelaveradi. Xatlov jarayonida o'sha surunkali kasal bo'lsa, ehtiyojmand bo'lsa, siz albatta xatlovni o'tkazasiz. Surunkali kasallikda ehtiyojmand oila bo'lsa, boquvchisi yo'q bo'lsa, u albatta ayollar daftariga kiritiladi. Ta'kidlash joiz, o'tgan vaqt mobaynida 1- va 2-bosqich ayollar daftarida ro'yxatda turgan xotin-qizlarga bank moliya muassasalaridan imtiyozli kredit mablag'lari ajratilishiga amaliy yordam ko'rsatildi. Natijada ko'plab ayollar tadbirkorlik faoliyatini boshlab yuborishdi. E'tiborlisi, ayollar daftari ro'yxatining 3-bosqichi shakllantirish jarayonida shaffoflik va haqqoniylikka alohida e'tibor qaratildi. Ayollar daftarida 3-bosqichini kirish jarayonida ham shaffoflik bilan, xolisona jamoat bilan birgalikda qilishimiz kerak. Hech qanaqa soxtakorlik yoki bo'lmasa blankalar to'ldirish masalasi bo'yicha ham o'zboshimchalik bilan qilishimiz kerak emas. Har bitta xonadonga kirib, har bitta xonadonni individual o'rganishimiz kerak. Agarda ertaga daftarni shakllantirib, daftar bazani shakllantirib, biz bazani yopsak, bizning xonadonimizdan bizga kirmadi, kelmadi degan jarayon bo'ladigan bo'lsa, bu narsa bo'yicha qonun oldida javobgarlik masalasi bor. Tekshirish natijasida shunday holatlar aniqlandi. Temir daftarda turgan xonadon ham ayollar daftarida turishi mumkin emas. Shu narsaga juda ham kuchliroq qaraylar. Ham temir daftarda xo'jayini tursa, ham ayollar daftarida ayoli turadigan bo'lsa, bu narsa ham noto'g'ri. Hatto jarayonda shunga e'tibor beringlar. Yangiyo'l tumanida ayollar daftarini 3-bosqichga qo'yish jarayonlari, xatlov jarayonlari ketyapti. 46006 nafar 30 yoshdan oshgan ayollarimiz mavjud bo'lib, hozirgi kunda bularning 40%ini qamrab oldik xatlov natijasida. 30-yanvarga qadar bularni 100% xatlovdan o'tkaziladi. Xatlov natijalariga asosan ayollar daftariga qo'yish, ularni muammolari, takliflari bo'yicha ayollar daftariga qo'yiladi va ularni 30 yoshdan oshgan temir daftarda, yoshlar daftarda turmagan ayollar qamrab olinadi va elektron bazaga qo'yilib, 15-fevraldan boshlab ularga manzilli ko'maklar bera boshlaymiz. Ayollar daftariga muhtoj, haqiqatan ham og'ir turmush sharoitida yashayotgan ayollarimizni qamrab olish maqsadida tibbiyot xodimlari, bandlik xodimi, bank xodimlari hamda kasaba uyushmasi hamkorligida ularning muammolari o'rganilyapti. O'sha o'rganishlarimiz natijasida ayollar daftariga ro'yxatga olinadi. Xalqobod mahallasida uyushmagan yoshlar bilan ishlash tizimi ham yaxshi yo'lga qo'yilgan. Bilasiz, agar yoshlar bilan tizimli ishlar o'z vaqtida amalga oshirilmasa, ularning bandligi ta'minlanmasa, hududda jinoyatchilikning soni oshib ketishi bor gap. Shu sababli mahallada uyushmagan yoshlar ko'pni ko'rgan, oq va qorani tanigan nuroniylarga biriktirib berilgan. Mahalla idorasida o'tkazilgan mana bu uchrashuv ham ayni shu maqsadga qaratilganligi bilan ahamiyatli bo'ldi. Mana shu hududda ham, Xalqobod hududida ham bir necha mehnat faxriylari, mehnat qahramonlari yetishib chiqqan. Ana o'shalardan ibrat olib, ularni bosib o'tgan yo'llarini ibrat qilib, o'zingizlar uchun o'shanga intilib yashashni hozirgi paytimiz, davrimizda taqozo etyapti. Yoshlarimiz har xil yo'llarga kirib ketyapti. Har xil oqimlarga kirib ketish hollari kuzatilyapti. Yoki bir giyohvandlikka berilish hollarini ko'rib turibmiz. Bu biz keksalarni juda ham tashvishga solyapti. Bu fojia. Buni sizlar bilishinglar kerak. Bilib qo'yishinglar kerak. Otam kim edi? Dadamni dadalari kim edi? Otamni otalari kim edi? Ular shu yerda mehnat qilib, shunchalik sharoitlarni sizlar uchun yaratib qo'ydi. Buni biz qadriga yetishimiz kerak. O'qishimiz kerak. Shunday imtiyozlar yaratib qo'ydi sizlarga. Bunday imkoniyatlar biz davrimizda bo'lmagan. Men shaxsan o'zim
ikinci maratıba inişke kırgende hem kiralma gelmez. Üçüncü maratıba hareket kılıp okşa kırgende. Çünkü dedem okuyken, otam okuyken, bana bu sünge okşayken insan boyu yetiştirip hareket kırgende. Sizlerden kut dışında yapabilirler gerek. Hazır bana test topşırıp, kandaydır imkaniyetler, imtiyazlar payda boyu yaptı yaşlarga. Bunlardan faydalanıp kalışmamız gerek. Hunar organışımız gerek, boş yürüyüşümüz gerek emez. Ota onaylarının terbiyesi ge layık insanlar bu yürüyüşlerine tılap kalama. Rahmet fikirleriniz için. Rahatıyor ki bana Huda Halesi bizi mahallemizde, Halkıbat mahallemizde. Ona kadar cinayetçiliği başka bir yanı yok. Daha şükür. Yani bundan kim? Bu kore yapız bizden internette, anolarda, Facebook, başka tarmaklarda. Bu cinayetçiler böyle yaptı. Üçüncüli rahmet size nokunuzdan. Bizde o taşkilatlar yaxşı haberli yaptı. İş bilen tamirliler, yaşlar daftarı. Hammasi joy-joyda bo'lyapti sizlardan o'yinglar bilan. Bizning xalqabatimizda bekor turgan bolalar yo'q. Bizda aslanoy xalqabatda dehqonchilik bilan shug'ullanadi. Ham dehqonchilik, ham o'zini ishini qiladi. Men o'zim ham 25 sotik olgandim kuzgi g'alla yig'imidan keyingi yil. 25 sotik yerdan yaxshigina daromad oldim. Hududda ayollar daftari yo'nalishi va unda belgilab berilgan vazifalar ham mas'ullar tomonidan hayotga izchillik bilan tatbiq etilayapti. Ayniqsa, tadbirkorlik qilish istagi bor, biroq puli yo'q bo'lgan xotin-qizlarga imtiyozli kredit mablag'larining berilishi qolaversa, korxona faoliyatini boshlash uchun mahalla idorasidan joy ajratilganligi muvaffaqiyatning o'ziga xos kaliti bo'ldi desak xato qilmagan bo'lamiz. Mana bu tikuv korxonasi Xalqobod mahallasining binosida tasvirga olindi. Ma'lumotlarga ko'ra, mahalla idorasida 3 nafar tadbirkor ayolning tikuv korxonasi ish boshlagan. Biz ularning biri bilan suhbatda bo'ldik. 39 yoshdaman. Turmushim bo'lmaganligi sababli 2 bolam bilan ota-onam uyiga kelganman. Mahalla raislari xabar olishdi. Bizda ham ishsiz edim, 2 bolam boqish uchun ish bilan o'zimni ta'minlashim kerak edi. Uyda tikish bilan shug'ullanib kelardim oldindan. Chevar bo'lganman. Mahalla raislari xabar olishganda kredit masalasini aytib qolishdi. Kredit olsangiz, o'zingizga ish o'rinlari yaratib, kattaroq sex ochsangiz bo'ladi deb qolishdi. Keyin o'shalarni maslahatlarga amal qilib, mana kredit oldim 33 million. Kredit olib, shu kredit bilan 4 mashinka olib, o'zimdan tashqari yana 4 qizni ish bilan ta'minlab, ro'zg'orimni yurgizib kelyapman. Oldingi hayotim bilan hozirgi hayotimni orasida ancha farq bor. Bolalarimni ta'minotiga yaxshi bo'yapti hozir. Maktab va hammasining rasxodlari bor, o'ziga yarasha o'zimniki ham xudoga shukr yetib turibdi. Yanada kattaytirish maqsadim bor. Ayollar daftari chiqqan yaxshi bo'ldi. Qiynalib qolgan, menga o'xshagan ayollar uyda o'tirib qolgan, boshqa viloyatlarga borib ishla olmaydigan ayollar shu mahallada ish bilan ta'minlash uchun katta yordam bo'ldi. 30 yoshdan oshgan ayollar soni 922 ta. Shu ayollar 922 ta ayollardan 300 tasini hozir biz ayollar daftariga kirgizdik. Xonadan-xonadan yurib, xonadan boy o'rganib, ularni ayollar daftariga kirgizyapmiz. Bundan tashqari 40 dan ortiq yoshlarni yoshlar daftariga kirgizdik. 13 ta fuqaroni temir daftariga kirgizdik. Bu yilgi 2022 yil hisobiga o'rganib. Endi mahalla binosiga 4 ta tadbirkorga kredit puli olishiga amaliy yordam ko'rsatdik. Ular kredit puli olishdi, tikuv mashinalarini sotib olishdi, hozir o'rnatib ish boshlashdi. Bu yerda hozir 20 dan ortiq ayolga ish o'rni yaratildi. Ular ishlashyapti, ishlaridan xursand, rozi. Kelajakda bular albatta 3 seximiz 4 bo'ladi, 6 bo'ladi, 10 bo'ladi, sekin kengayib boraveradi. Bundan maqsad ayollarni, ishsiz ayollarni, uyda o'tirgan ishsiz ayollarni ish bilan ta'minlash. O'tgan yil 2021 yili 40 dan ortiq yoshlarga, ishsiz yoshlarga 25 sotikdan yer ajratgan edik. Bu yil xudo xolasa bahor, mana erta bahordan boshlaymiz. Hozir ro'yxatlarni tayyorlayapmiz. Ularga albatta yana 25 sotikdan boshlab 1 gektargacha yer ajratish rejalashtirilyapti. Tasvirga olish ishlarini Yangi yo'l tumanining Ziyo ko'chasida davom ettirdik. Xabaringiz bor, bugungi kunda dunyo miqyosida COVID-19 bilan kasallanish holati tobora ortib borayapti. Shu munosabat bilan tibbiyot xodimlari Ziyo ko'chasida aholi xonadonlariga kirib,
navbatdagi emlash amaliyotini olib borishdi. Ma'lumotlarga ko'ra, tuman tibbiyot birlashmasi tomonidan jami 114304 nafar fuqarolarni COVID infeksiyasiga qarshi emlash ishlari rejaga kiritilgan bo'lib, shu kungacha 111540 nafar aholi to'liq emlanib bo'lingan. E'tiborlisi, shu kuni navbatdagi emlashdan avval shifokorlar tomonidan har bir fuqaroga vaksina haqida to'liq ma'lumotlar berildi. Virus infeksiyasi xotomchi orqali yo'l orqali yuqqanligi sababli bu kasallikning tarqalishi juda ham tez bo'ladi. Vaksina kasallikdan saqlanish uchun, kasal bo'lmaslik uchun va kasallik asoratlarini oldini olish uchun faqatgina emlash yo'li orqali biz amalga oshiramiz. Davlatimiz tomonidan xalqimiz sog'lig'ini o'ylagan holda mana bu vaksinalarni olib kelindi. Demak, bu kasallanishni oldini olish yoki asoratlarini kuchayib ketmasligini oldini olish maqsadida qilinayotgan tadbirlardir. Vaksina olgan insonlarda virus yuqqan taqdirda ham juda ham yengil o'tadi. Hech qanaqa asoratlarsiz. Shuning uchun qo'rqmasdan bemalol olishingiz mumkin vaksinani. Biz shuni tavsiya etamiz sizlarga. Mashhur Xalqobod qo'rg'onida 35 yildan beri yashayman. Bizga yomon xabarlar kelgan edi vaksina to'g'risida. Yo'q, anaqasi yo'q ekan, zarari yo'q ekan, yaxshi ekan. Qo'rquv boshida bor edi. Hozir yo'q. Mana doktorlarimiz tushuntirgandan keyin hamma tushunib, o'z holigacha olyapti anaqa vaksinani. Majburlash yo'q. Mana xonadonimizga kelishib, doktorlarimizga ham rahmat. Hammamizga vaksinalarimizni vaqtida qilib ketishyapti. Men ikkinchi dozasini olganman mana. Davlatimizga ham ming rahmat. Hammamizni, xalqimizni sog'lig'ini o'ylayaptilar. Yangi yo'l tumanida inson qadrini ulug'lash yo'lida muayyan ishlar amalga oshirilmoqda. Hududning qurilish ko'chasi 10-chi xonadonda yashovchi Usmonjon Rustamovga taqdir sinov berdi. Ya'ni Usmonjon ota-onadan juda erta yetim qolgan. Natijada buvisi Farida Daliyeva qaramog'ida katta bo'ldi. Usmonjon Rustamov dastlab yoshlar daftariga ro'yxatga kiritiladi, so'ng safarbarlik chaqiruvi harbiy xizmatiga xizmat o'tash uchun borib keladi. Tasvirga olish kuni armiya safidan qaytgan Usmonjon va uning oilasi quvonchiga biz ham sherik bo'ldik. Navaram ham mana 3,5 yoshligidan men o'zim katta qildim, maktablarga, bog'chaga bordi, bog'chadan maktablarga bordi. Maktablardan ham yaxshi o'qidi, a'lo darajada o'qidi, xulqi ham yaxshi bo'ldi. Navaram avvalda bu yoshlar daftarida turardi. Mana shu yoshlar daftaridan armiya safiga ketdi. Xizmatlarni bajarib keldi, to'lovlarni to'lab berishdi hammalari. Hamma-hammaga tashakkurimni bildiraman. Endi bundan buyoqqa yaxshi inson bo'lib, xalqiga, yurtiga, vataniga, O'zbekistoniga foydasi tegadigan aqlli, xushli bola bo'lishini Allohdan so'rayman. Navaram agar harbiy sohasida ketsa, xalqiga, yurtiga xizmat qilsa, men mingdan-ming roziman. Yangi yo'l tumanida inson qadrini ulug'lash yo'lida amalga oshirilayotgan ishlar bilan yaqindan tanishishda davom etamiz. Registon mahalla fuqarolari yig'ini Guliston ko'chasi 50-chi xonadonda Mirza Ali Toshmetov o'z oilasi bilan istiqomat qiladi. Mirza Ali aka 38 yoshda, birinchi guruh nogironi, tug'ma ko'zi ojiz. Mahalla raisi sektor rahbarining o'rganishlaridan so'ng Mirza Ali aka va uning oilasi temir daftariga kiritildi. So'ngra mazkur oilani doimiy daromadlik qilish maqsadida subsidiya asosida 3ta tikuv mashinkasi olib berildi. Hozirda Mirza Ali akani kichik bo'lsa-da korxonasi, oilaning esa doimiy daromadi bor. Holat shu, hokimiyat tomonidan subsidiya orqali mashina ajratildi, tikuv mashinalari 3ta. Mana dekabr oxirida mashina olib kelib yig'ildi bu yerda. Endi yanvarning 6-sidan xudo xolasa ishga tushdik. Bolalar kiyimi va ayollar kiyimini tikib chiqaramiz. Sekin-asta ro'zg'or, turmushimiz, oilaviy sharoitimiz sekin-asta o'ziga kelib, yana o'zgaryapti, yaxshi bo'lyapti. Men albatta mahalladan roziman. Mana kelib har doim xabar olishadi. Har doim biror nima deydigan bo'lsam, so'rovim yillab berib javob berishadi. Bularga subsidiya asosida 3ta tikuv mashinasi ajratildi va 3ta tikuv mashinasida qo'shni 2ta ayolni hamda o'zini ayolini ish bilan ta'minlab band qilgan holda bugungi kunda ayollar kiyimi va yosh bolalarning kiyimlarini ishlab chiqarmoqda. Bu bilan hozirgi kunda
ancha oilasiga baraka kirib, turmush ahvollari yaxshilanyapti. Daromad ko'rishni boshlashdi o'zi. Bundan tashqari mahallamizda bo'lgan temir daftardagi 5ta temir daftardagi xonadonlarga subsidiya asosida issiqxonalar qurib berildi. Hozirgi kunda ular ham o'zi daromad olishni boshladi. Har birtasi o'z issiqxonalariga qulpinoy ekinlari ekilgan. Katta sexlar bilan shartnoma asosida ishlashadi. Tayyor xomashyoni bularga olib kelgandan keyin bular ishlab chiqarib, materiallarni hamma mahsulotni olib borib, qayta o'zlariga sotishadi. Ijodiy guruhimiz kunning kech bo'lishiga qaramasdan mahallalarga borib, amalga oshirilayotgan ezgu sa'y-harakatlarni tasvirga olishda davom etdi. Tumanning Mirishkor mahallasi Gulxani ko'chasi 9-xonadonda Zulfiya opa Ahmedova istiqomat qiladi. Zulfiya opa turmushdan erta ajrashgan. Hozirda bir nafar farzandi bilan istiqomat qiladi. Ushbu oilaning ijtimoiy holati o'rganilganida ularga amaliy yordam ko'rsatish lozim ekanligi aniqlandi. Shu kunning o'zidayoq Zulfiya opaga zamonaviy tikuv mashinkasi olib kelib berildi. Zulfiya opa, sizni qilgan murojaatingiz mana murojaatingiz bo'yicha tikuv mashinasi so'ragan ekansiz. Albatta sizlarni har bir fuqaroning murojaati manzilli o'rganilish jarayonidamiz. Hozir xabaringiz bor, ayollar daftarini 3-chi bosqichida mana shu murojaatlar bo'yicha har biriga manzilli kirish jarayonidamiz. Albatta ertaga sizlarni bandligingizni ta'minlashga erishamiz. Avvalambor rahmat. Endi kim tikib sotishga harakat qilib, o'zimizdan chiqarib bu yog'ini harakat qilaveramiz. Bir ikkita tikuvchiliklarga borib ko'rib keldik, havas qildik-da biz ham o'sha tikuvchilik qilaylik. Harakat qilyapti-dek. Demak, mana xonadoningizga tikuv mashinkasi keldi. Qizingiz bilan bekorchi emassizlar. Kasb hunarga o'qigansizlar. Tikuvchilik qilib daromad topsa bo'lar ekanmi? Bo'lar ekan, bo'lar ekan. Demak, bugun daromad manbai keldi. Xudo xolasa endi bozorga chiqadigan mahsulotlarni sotib, ko'rishga xudo xolasa shunaqa harakat qilmoqchimiz. Ilk qadami. Temir daftarga kiritilganmiz, keyin o'sha endi ish topolmayan nima qilganimizdan parnik qurib berish so'radigan berdi davlat mana, hokimiyatlar berdi mana, endi kim tikadigan mashina berdi. Rahmat aytamiz. Xulosa o'rnida aytganda, faol mahalla bu katta tushuncha. Faollik faqat mahalla hududini, infratuzilmasini obod qilish emas, balki shu mahallada yashovchi aholining qadrini ulug'lash bilan ham belgilanadi. Zero xalqni rozi qilish ertangi taraqqiyotning asosiy mezoni sanaladi.